Assalomu alaykum aziz obunachilar, assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugungi videomiz mana bu kuxonniy garnitur sotilar ekan, срочный. Yangi ekan, yasalgan ekan, uni eng qiziq joyi narxi 1 million 800 000 deyapti. Ikkiga bo'lib berishga, ya'ni 2 oyga. 1 u 70 ga 2 ekan bo'yi. 1 u 70 ga 2. Telefon nomerini qo'yamiz, telefon qilib bemalol so'rayapsizlar. Buni eng nimasi mana bu ishlatayotgan oshiq-moshiqlarimiz deymizmi, shular vakuumdek qo'yilgan ekan mana. O'zi ochib, bunday qilib qo'ysa o'zini tortib keta olar ekan. Bu yoqlari ham shunaqa ekan, polniy mana. Bunday qilib qo'ysangiz o'zi torta olar ekan. Telefon nomerini qo'yib qo'yamiz, telefon qilib aloqaga chiqib gaplasha olasizlar bemalol. Bu yog'i ham shunaqa ekan mana. Qo'ygan ekanmiz. Bitta, ikkita, uchtalik bo'lsa bu pastimizda ham shunaqa ekan, uchta shular, bitta o'rtada tumbichkasi bor ekan. Xullas hassalar bilan zo'r bo'lib chiroyli bo'lgan, ko'rib turibsizlar mana. 1 million 800 000 ikkiga bo'lib berishga ham berib yuboraman deyapti. Manzilimiz Qo'rg'ontepa tumani, Dehqonchilik qishlog'i. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani, Dehqonchilik qishlog'ida. Telefon qilib gaplasha olasizlar bemalol.